Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamaysizmi? Bo'ladi aka. Belgilagan lokatsiyangiz bo'yicha ketaveramizda, to'g'rimi? Qarang aka, o'chirib qo'yavering. Shunda 3-4 ta joyga boramiz, sizga qo'shib beraman-da. Yo'q aka, unaqasi bo'lmaydi lekin. O'chirib qo'ying aka. Yandexdan ko'proq beraman va sizga, o'chirib qo'yavering. Yo'q aka, unaqa ish qila olmayman, to'g'risi. Просто ko'zimga yaxshi ko'ringaningiz uchun man sizga aka qo'shib beraman, ammo o'chirib qo'yavering. Aka, shu Xursand belgilagan qilaman sizni. Belgilagan joyingizga boraveraylik, lekin O'chirib unaqa qo'ying, qila olmayman aka. To'g'ri kelmaydi aka, unaqasi to'g'ri. Bo'lmaydi. O'zingiz bilasiz aka, bo'lmasa boshqa taksi. Taksichi akalarimizlar, yo'lga ehtiyot bo'lasizlar, hozir bunaqalar rosa ko'payib ketgan. Agar siz Yandex qilsangiz, litsenziyangiz bor, isbotlab ko'rsatishingiz mumkin. Agar o'chirib qo'yadigan bo'lsangiz aka, hech nima yordam berolmay qoladi. Moshinangizga nimadir qo'yib ketadigan bo'lsa aka, ertaga sizni bo'yningizda qolib ketadi. Aka, iloji boricha yo'lda ehtiyot bo'lib yuringlar. Agarda bizani taksi parkka ulangan bo'lsanglar, mana shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, biza aka максимальный yordam beramiz. Klient sizni qayerdan qayerga chaqirgan, hammasini данные larini ko'rsatib aka sizga yordam qilamiz. Undan tashqari bizani taksi parkda 6 million so'mgacha bonusligisi ham bor. Bemalol aka ulanadigan bo'lsangiz, har oy 6 million so'mlik bonus tarqatiladi. Undan tashqari haftalik bonuslari ham bor. Iloji boricha akalar, yo'lda ehtiyot bo'lib yuringlar, o'zinglarni xavfsizliginglar uchun.